Aka, sizni mashinangizni sizdan so'ramasdan вообще o'zgartirib tashladim. Uchinchi ishtirokchini qanaqa aniqlashimni video davomida aytaman. Buni ko'rmasanglar bo'lmaydi. Просто bitta like bosib qo'yasizlar. Konniy diski bo'ladi R20. Xullas akalar, uncha munchaga sinib ketmaydi bu diski. Menga aytishdida, 2,5 ming dollarga diski balondan taqasanmi? Baribirga ham beraverasan u mashinani deyishdi. Yo'q akalar, o'zimga ravo ko'rganimni har doim sizlarga ravo ko'raman. Uchinchi ishtirokchini просто like bosib qo'ying, likedan aniqlaymiz. И kimlargadir obuna bo'lishingiz shart emas. Просто avtorizmga obuna bo'lib qo'ygan bo'lsangiz bo'ldi. Chunki men obunachilarimga shu Gentrani beraman deb aytganman. Avant Pils'dan aynan shu diskani oldim. Xullas akalar, konniy diska aytganimda menga birinchi variantni ko'rsatishdi, ikkinchi variantni ham ko'rsatishdi. Menga akalar mana shu konniy birinchi variant yoqdi. Agarda siz diska taqmoqchi bo'lsangiz, inomarkalarga diskalarni kattalari bor, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Akalar, hammaga omad.